Assalomu alaykum do'stlar. Men bugun Misiro Bahodirman. Aslida onamning ismlari shunday nom qo'yib qo'yganlar. Men yaqinda akkauntimni o'zgartiraman, shuningdek. Nima meni oldimga politsiya? Men politsiyaman. Sizni oldingizga keldim. 32 ta jarimangiz bor. Nimaga? 12 milliard pul kerak bizga, shunga. Mayli, jarimalarim bo'lsa oling. Rahmat. Mening mashinamni olmoqchimisiz? Qanchaga? 5 milliard dollarga sotaman. O, vau, yaxshi. O, yaxshi, yaxshi. Yaxshi bo'ldi. 5 milliard pul hech nima bo'lmaydi. Ketdik. Biz bitta aylanib kelaylik shaharni. Ichiga ham o'tamiz, sal turib pul izlab, banklardan pul so'ramoqchi edik. Ozgina ish qilmoqchi edik. Qani bitta o'tirib ko'raylikchi. Voy, yaxshi. Migalkalargacha bor ekan. O, yaxshi. Uyga olib kirib qo'yaylik. Ammo shashka qilishimiz mumkin. Shashka bo'ldi do'stlar. Shashka, shashka. Shashka. Shashka voy. Kirgizib qo'ydim devorga. Mayli, shashka bo'lgan bo'lsa. Qurilsa hech nima qilmaydi. Ketdik biz bitta videogolni aylantirib kela olaylik. Do'stlar. Ketdi. Yur, давай. Do'stlar, shu yerda bitta reklama qilishimiz kerak. DLSda yangi narsa chiqqan. Rga kim ism topsa, Rodrigo bilan Ronaldo kim Rga ism yoki birorta ism futbolchilar nomini topsa, o'shanga 20 ming tashlab beraman do'stlar. Biz bitta shahar aylanib kelaylik. Hatto katta video chiqadi. 50 ming tashlab beraman, mayli. Buning uchun 50 mingta like bo'lishi kerak. 100 ta obunachi ham bo'laveradi bizga. Do'stlar, muhimi 1K bo'lishimiz kerak do'stlar.